kim qanday natija qayd etishini qat'iyan deb o'ylayman. Mana shu ikkita jamoamizni referendagi eng yaxshi jamoalarni hamisha ko'ramiz bu jamoa. O'shaning uchun bugun avtogol bo'lgani yo'q-ku. Avtogol bo'ldi. Kimga tepib ketdi? Sardor aka. Sardor aka ismini yozasanda avtogol deb yozib qo'yasan. Yeah.
Kula. Hasan sen. Abi,
O'sha nech pul? Boya ichkaning. Ichkaning nech pul? Habib. Nega meyap kiya? Gapni yo'q. Ha, axta yo'q. Xalidlikdan? Yo'q, tashqari. Xalidlik yonmagan? Yonganmi yo'q ekan. Nima bor ekan hali? Flash. Flash o'tdi. Flash. Bo'ladi, bo'lsa shuni. Yaxta rokstar bos bo'lmasa? Tokatchilik yo'qmi? Davay. Hay, hay, hay. Kerak emas
Susab ketdi odam. Qara da, sen ham biroz ichasan-ku, hammasi ichib qo'yaman. Qilay. Nazar ushlayolmaysan. Ushlaydigan narsa yo'q-ku ichida. Yo, tushunmay, baribir endi kallapallaga tushunmay. Ay, men uka, men 8 ta ko'zim bor, shuni. Marta olganmısın? Odam bilan. Odam. Odam. Asad. Odam. Odam. Asad.
من شرکت هانه کنم. Come on.
Iltimos qilyapti-ku ular. Ha, bunov. Iltimos qilyapti. Pul berdim. Men qara. Pul berdim. Olib qib berdim. Mana shu chopib beraman. O'rtalar ikkalasi. Ha, bilaman kim? Yes!
Nazar endi sağ yaqta shamol kelyapti, sezibsan? Bilam to. Nimaga? Nimaga?
Jiletki yok da Yok jilet. Halet yok ki. Kalt kimdi? Thank you.